O'sha boychichak qurtlari. Biz qurtlarga keldik. 100 ming oldi, ketdik. Hozir Akmaljon bilan biz o'sha mashhur trenddagi katta qurtni yeb ko'rmoqchimiz. Nima deb o'ylaysiz, Akmaljon? Qurtni yeya olasizmi, yeya olmaysizmi? Qurt pashag'ini chiqarib tashlaymiz hozir, yeyaveramiz u qurtni. U qurtlar hech nima emas bizga. Buni vaqt ko'rsatadi. Bizni kuzatishda davom eting. Kuzatishda davom eting. Ketdi Akmal. Bos, Akmal. Biz senga ishonamiz, Akmal. Kulma, kulma, vaqt ketyapti, kulma. Kulma. Kulma, bos, Akmal. Bezini bos. Tezlat. Tezlat. Yarim minut vaqting ketdi. Patir 10 mingligi bor, 8 mingligi. Tezlat. Akmal. 1 minut vaqting bor, Akmal. Bos, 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 bos. Bosing, bosing. Yana nima beradi? 65 ming so'm. 45 sekund. 45 sekund shildiratmay bos. Olib kirganing foyda, Akmal. 1 350 000. Bos. Bos. Qaytganingni unutma, bos. 58 sekund. Bos, bos, bos. 1 minut, yarim minut vaqting qoldi. Bos. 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 10 ming so'm pulingiz bor. 1 minut 10 sekund. Bos, 20 sekund qoldi. Akmal. Ha, bo'lmadimi? Bos, oxirigacha hammasini tiqib yuborchi. 5 sekund vaqting qoldi, Akmal. Bo'lmadimi? Bo'lmasa ham. 3 vaqtingiz tugagan.